Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mayhaus kuzatib borayotganlar. Hozir sizlarga katta to'y videosini qilib beraman. Hovlini bir chekkasidan ko'rsatishni boshlayman. Bu joyimizni Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Lokomotiv park ro'parasidan kirib ketadigan mahallada, yangi mahallada joylashgan. Imorat ko'rinishi, imorat 4 uruvindan iborat. Umumiy kvadraturasi 800 kvadrat metr. Podvol 1-chi, 2-chi etaj va 3-chi etaj polni katta mansarda qilingan. Hozir uy ichini ham ko'rsataman, hovlini ko'rsatib bo'lgandan keyin. Bu demak imoratning ko'rinishi, bu joyimizni darvoza xona 4 tomoshini sig'adigan joyi bor. Avtomat darvozalar qo'yilgan. Nemay darvozaxona. Kirib kelishimiz edi. Letni kuxnya. Hovlida bitta sanuzel o'rnatilgan. Hovlida besedka bilan basseyn bor. Yaqinroq bor ko'rsataman hozir. Bu imoratda proyekti juda ham zo'r. Hozir o'zingizlar guvohi bo'lasizlar. Imoratni bir chekkasidan ko'rsatishni boshlayman. Imoratga kirishda 2 ta eshigi bor, 2 ta vход. Uni sababini ham hozir aytib o'tib ketaman sizlarga. Bu mana binoga kirishdagi eshik. Binoga kirishimizda chap tarafda zal joylashgan. Zal razmeri 4.5×8. Birinchi qavatda sanuzel va birinchi qavatda spalniya komnatasi. Endi 2-chi qavatga ko'tarilamiz.
bu xonalarni joylash tartibi. Bu ko'rib turgan joyingiz zimniy zatsatga mo'ljallangan joy. İkinci qavatda hovlini ko'rinishi. Bu yeşili rolikda sovuq kunlarda yopiladi. Zinadan chiqib o'rishda o'ng tarafda yana bitta spalniy komnata bor. Bu ikkinchi qavatda sanuzel. Bu yana bitta spalniy komnata. İçide gardıroba var. Demi umumi binanı hazır sizlere yarım kısmını ko'rsatdim. Birinci qavatda zal, spalniy komnata, sanuzel. İkinci qavatda zimniy sat, ikkita spalniy komnata va sanuzel. Bu binoni yarmini ko'rdinglar, endi qolgan yarim qismiga o'tamiz. U mana hovlidan binoga kirib kelishdagi eshik, kirganda o'ng tarafda kuxna joylashgan. U mana kuxnani ko'rinishi. Bu tashqarida yana bitta eshik qoldirilgan. Aytib o'tganimdek, bu binoga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Yarim qismini ko'rib oldik, endi binoni ikkinchi yarimidagi qismiga o'tamiz. Demak, kiruvrishda bitta xol tashalgan. Razmeri 6.5 ga 4.5. Bu joy spalniy komnata ga mo'ljallangan. Общий санузел birinchi qavatdagi. İkinci qavatga ko'tarilganimizda 3 ta spalniy komnata var. Spalniy komnata ichida garderoba.
общий санузел. Yana bitta xona, bu xonada ham o'zini garderobi bor. Balkonga chiqsa bo'ladigan eshigi. Bolalar uchun mo'ljallangan xona. Endi mansardaga ko'tarilamiz. Mansardaga ko'tarilganda bitta xona bor. Bu yerda yana bitta xona joylashgan. Mana mansardani ko'rdinglar. Bu joy yosh bolalar uchun qishki mavsumlarda, sovuq paytlarda tashqariga chiqib o'ynamasligi uchun bolalar uchun mo'ljallangan joy. Bu imorat tagi katta podvol. Hozir podvolga tushib, podvolni ham ko'rsataman. Ikkita oilaga mo'ljallangan, mehr-oqibati yaxshi bo'lgan aka-ukalarga yoki yosh kattaroq bo'lgan odamlar uchun ko'rsatgan, birinchi ko'rsatgan binoni yarmi qismi to'g'ri keladi. Ikkinchi qismi ko'proq yoshlarga mo'ljallangan. Endi mana podvolga tushdim. Bu imoratda tegi polni podvol. Tashqariga chiqish uchun pожарный безопасность eshigi qoldirilgan. Bu joy o'zi tuzlamalar uchun холодная комната. Yana bitta xona. Bu joy o'zi kotelni. Isitish moslamalari o'rnatilgan joy. Basenni filtri, alohida stabilizator o'rnatilgan. Uyimchoq. Demak, bu uyimiz 9 sotu maydonga tushgan Mirzo Ulug'bek tumanidagi Lokomotiv park ro'parasidan azgina kirilganda tushgan yangi mahallada yana to'liqroq ma'lumot olish uchun 99856-7080 raqamiga telefon qilsangiz tushuntirib beramiz aniq joyini.
Bu uyumuzu narxini opisaniga yozib qo'yamiz. Qiziqqanlar bo'lsa marhamat, murojaat qilishingiz mumkin. Uy olishda, sotishda yordamlashamiz. Xizmatlar bo'lsa bemalol telefon qilishingiz mumkin.